Jahon chempionati boshlanishiga naqd 10 kun vaqt qoldi do'stlar va keling sizlar bilan hozir Jahon chempionatida ishtirok etadigan top terma jamoalarning 10-raqamli futbolchilari bilan tanishib chiqamiz. Undan oldin kanalimga obuna bo'ling. Ertaga 9-raqamli va shu zaylda 7-6-raqamli futbolchilar bilan tanishib chiqaveramiz mundial boshlanguncha. Unda boshladik do'stlar. Lionel Messi Argentina Jahon chempionligi unvonini himoya qiluvchi, Jahon chempionati va futbol degan o'yinning mutlaq oxirgi bosqich sifatida tashrif buyuradigan tirik afsona. Neymar Junior Braziliyaning 24 yillik qora an'anasiga nuqta qo'yish uchun maydonda o'li bilan qayta tirilgan, muxlislarga estetik zavq ulashish uchun qaytgan afsona. Luka Modric Xorvatiya abadiy maestro, 40 yoshlik simfoniya, trivial paslarning tirik namoyandasi va o'yin tempini mutlaq nazorat qiluvchi san'atkor. Jamal Musiala Germaniya super talant, o'zining ilk mundialiga yangi nemischa texnika va intizom ila kelayotgan wunderkind. Dani Olmo Ispaniya mikroskopik bo'shliqlar qiroli, chiziqlar orasida eng zo'r o'ynaydigan va qiyin vaziyatda bitta harakat bilan hal qiladigan ispan kaliti. Kylian Mbappe Fransiya Jahon chempionatida qo'rqinchli formaga kiradigan fransuzlarning milliy qahramoni va uchar toshbaqa. Martin Ødegaard Norvegiya elegantlik ramzi, maydonni 360 darajada ko'ra oladi. Holandni dahshatli paslar bilan ta'minlovchi bosh kompyuter. Bernardo Silva Portugallarning Messisi, kichik jussa bilan ulkan intellektni o'zida jam qilgan, maydonda 90 daqiqa tinmaydigan nafislik timsoli. James Rodriguez mundiallar romantigi, faqat jahon chempionati formulasida ishlaydigan sehrgar, kosmik chapayoq va ideal assistlar qiroli. Jude Bellingham Angliya gladiator, jismoniy kuch va inglizcha ritserlik xarakteri. Jaloliddin Masharipov O'zbekiston tajribali orkestr dirijori, futbolda faqat yugurish hech narsani hal qilmasligini o'z o'yini bilan isbotlab bergan milliy qurolimiz.